3 respublikadan, Markaziy Osiyodan kelgan polvonlar kelgan, mehmonlar kelgan. Hammasini bugun kutib olib, faqat xursandchilik bilan bugun yangilanayotgan Shahriston shahar nihoyasida bir yaxshi bir kayfiyat bilan o'tkazib olishni hammamiz qalbimizga niyat qilib olishimiz kerak. Azizlar, hozir hamma ishni boshlashdan avval o'tgan ota Aziz, аз дуру наздик омдага Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қирғизистон хушомадтон мегӯем. Имрӯза вана гӯштини камарбандӣ ҳаракат кунтон. Ҳами ҳар якти варзишгарое ки баромад болош биистода дида кор кунтон. Раиси муҳтарам, хуш омадед. Шумо муборак шавад. Муборак шавад. Идои ғалаба якумаш ҳаматон саат саломат бошед. Nurli qil. Parvardigor, to qiyomatgacha ularni savol javoblarini oson qil. Parvardigor, iymonlarini basalomat qil, pulsiratda toydirma. Parvardigor, kelayotgan mana bugungi mehmonlarimizni Alloh taolo uzoq yaqindan kelganlarni beshikast, beziyon mana shu o'lkalarda sog' salomat o'ynab kulib qaytib kelishlarini Alloh taolo nasib ro'z ayla. Parvardigor, elimizni, yurtimizni yoshlariga, kasbi koriga, rahbarlarimizni ish faoliyatiga, Parvardigor, kasbiga barokat ber, yuzlarini yorug' qil, tan jonini sog' qil. Podsholarimizni, rahbarlarimizni, prezidentlarimizni hurmatla. Hop, rahmatika ya arhamar rahimin. Azizlar, kurashni boshlaymiz. Qara, o'rtadagi sudyalar. Ular hozir Istarovshan shumanınca Ispara Absami polvon biyoyt. Rayon, viloyat hokimliklari siz azizlarga katta bir tadbir tashkil etdi. Ota xotirasini yod aylashda barchamizga Alloh Bo'ldi, to'xtash, yosh bolalarni 60 kilodan yuqori bo'lsa. Hamma tomonni desat qila. 60 kilodan yuqorini olib kel. Qolganini keltirmaydigan sudyalar. Boylar bu yerda. Saydamin polvon. Buyurgandan Abdullah polvon. Bir joylamas 20 so'm. Ha, Otabek polvonni o'g'li bo'lsa yaxshi. Gapir. Shahboz To'dadan. Shohjahon Qaymadan. Bir servis 20 so'm. Oba. Faqat 60 kilodan yuqorisini olib kelasan. Najmiddin polvon Farg'onadan. Temirbek polvon O'roqli. Bir joylamoz 30 so'm. Farg'onalik. Yegantadagi polvonlar e'tibor bering. Faqat halol, halol, halol. Halol kurash bo'lsa, xalq rozi bo'lib ketsin bizdan. Javohir Qaymadan bir servis 20 so'm. Qara oxirigacha. Ha, ha. Ha. Gapir. Aqlbek Nijoridan Ahmadali Qaymadan bir servis 20 so'm. Oldiring. Yoshlar bizga 100 so'm olib kel. 100 so'm olib kelibdi, rahmat. Elyor polvonni chap qo'lidagi Mangu Berdi polvon Qaymadan. To'dadan Shavvol bir servis 20 so'm. 5 ta 6 paradan oshtirib turmang. Soling, o'rta bo'shab qolyapti, tez-tez soling. O'rtadagi polvonlar. Men chaqirgan polvonlar keldimi? Protokolda yozilgan ekan bu yerda. Protokoldagi polvonlar o'rtaga tushsin. Federatsiya tomonidan o'rtadagi sudyalaringiz Ikromjon, polvonlaringiz yo'q. Abdurahmon yo'q ekan. Ishongan polvonimiz. Qani o'rtaga? O'rtada polvon Abdurahmonni o'rniga chiqardi. İçerseyim gitmez mi? Abdü Cemil Oybarik'ten bir servis 20 so'm. Ha geliyor, olib ketasiz. To'da Davlat polvon. Ha Abdulla aka nima qilyapsiz? Abdulla aka mana bizning eng eski polvonlarimizdan. Salomatmisiz aka, O'zbekiston. 300 ming pul olib kelib qo'shib ketyapti og'aynilarga. Rahmat Abdulla aka. Umringiz uzoq bo'lsin. Neyi fark etdi? Abdusattor Isfaradan Xayrullo Diyor. Bu ikkinchi kurashi. Bak bir joyda emas, 50 so'm. Oldiring. Ha bu o'zi nima qilasan bera oldim bu gapga. Boshqasini olib ketdi, Davlatjon bilasan-ku tartibni. Boshqasini olib kelsin, bu esi katta deyapti-da. Boshqa bu sheriklaringdan boshqasini olib kelsin. Isfaradan bo'lsa, Isfaradan bo'lsa erkin bu davlat aytgan narsasini olib ber. Ha, Sardor gapir. Sherdor polvon bo'laganlar yuqori dayakdan Xayrullo ikkalasiga bir servis. Bu ikkinchi kurashingni deyman. 30 so'm. 30 so'm. Ha Shavkat. Ha ha, federatsiyadan Davlatjon, federatsiyaning vakili Shavkat Zaripovni topshirig'i bilan Davlatjon o'rtaga tushib Kalimetal, Kalimetaldan u yigit. Davlat namoz 30 so'm. Amin. Allohu akbar. Davlatjon xizmat federatsiya topshirig'i kurashni tartibga solib berasiz. Ha, o'zingizni fikrlaringiz bilan kelib men bilan o'rtoqlashtirasiz. Salomat bo'ling. Marhamat. Yo'q endi, tushmaydi. Boya kelmaysan. Diyor Chavandozning dadasi Davlat polvondan Chashmasardan 100 so'm kelib tushdi. Rahmat polvon, rahmat Chavandoz polvon bu. Mirsaid polvonni xotirasi uchun solamiz, bo'lmasa yosh bolalar. Mirsaid polvonning xotirasi ya. Kim edi? Muhammad Said polvon. Bir servis 20 so'm. Bir ay. Mayda pullarni oldi, kelishgan edik-ku bolajonim. Xo'p. Bo'ldi, bir servis 20 so'm. Olib boshqa bunaqangi mayda pullarni olib keldi men oldimga. Sadriddin Chorvoqdan mana shunday bolalar olib kelgan. Chashmasardan Mehrob, ha? Ha, bir ko'ylak 20 so'm. Ha, rahmat Davlatjon, o'zingiz ishga tushib ketibsiz, rahmat. Qani gapiring. Doston polvon Ishqilidan, Abdujamol Oybarikdan bir ko'ylak 30 so'm. Allohu akbar. O'rta 5 ta 6 tadan oshmasin. Ey, o'rta 5 ta 6 ta jupdan oshirmang. O'rtani erkin polvon, o'zingiz aytganda ayting. 5 ta 6 tadan oshmasin. Ko'pi bilan 6 ta. Shoshmay turing. O'zbekiston Bo'rivoy ukamizdan G'aniyev Shotmonov Bo'rivoy 500 bo'ridan 100 ming kelib tushdi. Rahmat, Bo'rivoy aka. Abduvotda domla, domlamiz Abduvotda domladan 100 so'mga Hamroqul chavandozdan de. Turk Hamroqul chavandozdan de. Qora turk. Bir gilam otasiga rahmat. Hoji buva otasiga rahmat. Ha, endi e'lonni sal. Men kurashchilar e'lon qilaman. Gapir. Fuzuli Nafaraj ikkinchi kurashi. Ramazon savobi. Bir servis 30 so'm. Oling. Ramazon Palonbachchodan Sherzod Baliyoni Payyon bir servis 30 so'm. Oldik. Qarang, o'ta ko'tarib ketibdi. Erkin, qarang. Yaqinlik. Federatsiya Hasanboy. Hasanboy ukamiz, aylanib qarab yuring. Sizni fikringiz kerak menga. Albatta. Albatta. Kim o'zi sudya? Ey o'rtadagi polvonlar. O'rtadagi polvonlar. Solgan polvoningizni menga olib keling solimga. O'zicha kelmasin. O'zicha kelmasin, yetalab olib keling. Yetalab olib keling. Shunday. Hasana Federatsiyada Kurash Federatsiya Sharif Sarayan'niki. Ey, o'zicha qo'yib olmang. Albatta. Qolqul Hoji Norqulov, Qolqul Hoji nomidan bir gilam mana yerda 50 ming pul kelib tushdi. Ming marta rahmat Qolqul Hoji. 100 ga kiryapsiz, umringiz uzoq bo'lsin. Yo'ldosh Hoji, Yo'ldosh akamizdan ham, yozuvchimiz, shoirimiz Yo'ldosh akamizdan ham mana yerga 100 ming pul kelgan. Ming marta rahmat sizga. Yo'ldosh aka, salomat bo'ling. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, qariyalar. Qayerdasizlar o'zi? Xalqqa bir duo qilib berasizlar hozir. Sal tinchsin. Men sal keyinroq Xalqul Hoji mana shu yilni asoschilaridan G'ofur polvon ustozimizni o'rtoqlari, do'stlari. Bu insonlarni hech unutib bo'lmaydi. Qayta-qayta bularni so'zga olsak arziydi. Mana shu qishloqimizni shu darajada obod bo'lishiga shular sababchi bo'lgan. Azizlar. Rabbim Hoji Qayirmadan 200 so'm olib kelib qo'shdi. Rahmat himmatingizga, Ballo Hoji. Birodar. Bahrom Machyo davlatni o'ng qo'lidagi. Nodirbek Sirdaryo Qayirma ikkinchi kurashi. Ikkalasiga bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Yozing endi. Bir servis, bir ko'ylak 30 so'm. Meni oldimdan qochtiring. Davlat polvonning o'ng qo'lidagi. Ehson To'dadan Somiddin Qayirma bir ko'ylak 30 so'm. Gapir. Abdushukur O'roqlidan Aktam Qarasaqal bu odam bir ko'ylak 20 so'm. Uchinchimi 30 so'm. Dilovar Charvodan Bahodir Chashvasordan bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Oldi. Nazorating olsin Sardor. Egin gapir. Bir chekkadan turinglar bolajonlar. Polvonlarim sal chekkadan beringlar tezroq. Turma. Mushat qilma. Erkin men oldimga. Og'abek O'roqli. Bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Amir Temur mahallasi, Xovos rayonidan. Tak, Doston polvon. Ha, bunisi Bo'ragandan Sherzod polvon. Bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Davlatjonda o'ng qo'lidagi. Dadaxon polvon Chorvoqdan. Abduroziq polvon Isfarab. Bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Oldik. Gapir. Amir Temur Adirga Afrosiyob mahallasi. Ha. O'zbekiston Xovos rayoni. G'olib Chashmasordan bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Oldiring. Ana o'rta ko'mayib ketdi, qarang endi. O'rta ko'mayib ketdi. Ha, Hasanboy aktiv bo'ling. Ana shunday yordam berib turing. Ana shunday yordam berib turing. Kurashni tushunasiz. Barakalla. Yo'q, yo'q, sizni inkor qilib bo'ladimi? Siz bu dunyo kezib polvonlarni olib borib olib kelib yuribsiz. Rahmat xizmatlaringiz uchun. Buni davlat ham, xalq ham bilib turibdi. Xizmatni qilavering, kam bo'lmaysiz, Xudo xolasa. Alhamdulillah. Norbo'tayev Abdurashiddan, polvonlar avlodi Abdurashid tog'achadan 100 so'm. Rahmat Abdurashid tog'a. Salomat bo'ling. Ha. Yana. Yana. O'rtani ko'paytib berganga o'xshaysizlar. Bolalar yugurmasin, chekaga ol. Elyor, chekaga ol shu bolalarni. Chekaga o'tkazib qo'y. O'rtada tartib bo'lsin. Begimov Hashim aka rahmatli farzandlaridan Baxtiyordan 100 ming pul kelib tushdi. Rahmat. Parollar berib. Meni gapimga mushak qilaylik. Gapir davlat. Olla berdi. Sirdaryo Qayirmalik. Bahrombek Machodan ikkalasiga bir palas 50 so'm. Allohu akbar. Baxtiyor doktordan Nerok. Olim doktor do'stimizdan 100 so'm kelib tushdi. Ming marta rahmat Baxtiyor jo'ra do'stim. Ishingizga rivoj, tanjaringiz sog' bo'lsin Baxtiyor hoji. Bir duo baxshingiz kerak oldimga axir. Men pulni uzoqdan berib yuboravermay. Qani Baxtiyor hoji? Nerolog, kandidat meditsinskiy наук. 200 so'm ekan. Ha, yashaga ayting. Xato ketsam davlatga ayting. 200 so'm bergan ekansiz. Baxtiyor hoji qayerdasiz? Gapir qo'rga. Jo'rabek O'zbekiston Alpomish Chorpoq. Bu yakalasiga bir ana shu chamadandagi adyol 30 so'm. Gapiring. Oyatullo Chorvoq, Bodir Chashmazor, bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. G'ofur Dakay, G'ofur aka, G'ofur tog'amiz. Dakam mashhur Dakam tog'amiz nomidan 100 so'm farzandlar. Do'stim qara. Ha, mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli, do'stlar, do'stlar. Ancha sal qoldi-da. Olib kelavering. Mayli, ancha ko'p ko'ylak toping. Umarqul Xoligidim Umarqul akangizmi? Haligi do'stimiz Umarqul do'stimizdan 100 somon. Ming marta rahmat. 200 somon to'g'ri ayting, tushuntiring menga. 200 somon. Himmatingizga bormi, Umarqul bobo? Jabor Ahmaddan Umrbog'imizni o'g'lidan 50 ming pul kelib tushdi. Rahmat Ahmadjon. Saroblik polvonlarni chaqirdik, bu yerda qara bor. Butun O'rta Osiyo taniydigan Abdali. Abdali polvon bor, Tursunali o'zingiz bir himmat qilib chaqirib bering, stoy egasi. Abdali polvon tushib bering. Tursunali haqiqatan tog'alarimiz bu. Tog'alarimiz. Mayli o'zingiz himmat qilib bir narsa bering bularga. Bitta-bitta joylarimiz berasizmi? Tog'alar bular. Men endi Abdali polvonni salomatlikni bilaman. Mashhur O'rta Osiyo asosida taniydi. Ana shu G'ofur polvonni hammamiz shu shogirdimiz shulardi. Hammamiz shogirdimiz. Abdali polvon men oldimga tushib keling bir. Hozir Hasanboy federatsiyani a'zosi haqiqiy kurash tushunadi. Hasanboy ukamiz bilan to'y egalasi maslahatlashib ardimital bir chiroyli qaytarma qilib tashlaganga bitta katta priz bor deyapti. Chiroyli qilib, mana halol qilib bir chiroyli qaytarma qilib tashlasin, biz priz beramiz deyapti mana shu ardimital ukamiz. Hasanboy ukalasi. Nazoratda o'zlaring o'ylar. Ey Hasanboy, sizlarga yo'qsa shuni ham ko'rmay qolsam menga duo qilib yurmanglar keyin. Keldi. Gapiring. O'zbekistonni ko'rdi. Oxiri erkin o'zing ishga tushding, Ehson to'dadan yiqitdi. Qaysi aka? Mana O'zbekistonni ko'rdi. Qaysi aka chiqdi? Husan. Ikkalasiga bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Ko'rdi. Ana shu yiqitdi. Gapir. 30 so'm olib keldi. Ha, yaxshi chiqdi-da. Sal shoshmay turing. Qala shahri. Ana. Proletardan Muhammad Ali polvon. Qayirmadan Shohjahon polvon. Ikkalasiga bir servis, bir ko'ylak. 30 so'm oldi. Oldi. Sardor gapir. O'zbekiston Isroil polvon. Shohjahon Pashidan ikkalasiga mana bu papkadagi adyaldan usti 30 so'm. Sardor qara buni. Amirbek Nijoni Proletar ablar nechinchi kurashi bu? Mana shu o'zimizni Xudoyberdi polvonning bitta do'sti. Birinchi kurashida ham katta xizmat qilgan. Ikkinchi kurashida ham katta xizmat qilgan. Qayerda bo'lsa mana shu Qayirma elining eng yaqin do'sti. Hamma xizmatga tayyor. Hamma xizmatga tayyor. Shu hozir qo'limga 50 ming pul beryapti. To'yxonadan bir narsa berib jo'natdi. Ya. Mayli siz o'zingiz bunga beradiganingizni bering. 100 so'm beryapti. Shu Nabi ukamga deydi, bitta Xudo o'g'il bersin deydi, men ham bir katta kurash qilay deydi. Azizlar qo'lni ochib bir duo qilaylik. Azizlar mana shu Abdal polvonni ukasi Nabijonga bir Alloh bitta Xudo o'g'il bersin, mana shunday yig'in qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Rahmat hammangizga. Ha. Qayrima Fazliddin hojidan 100 so'm. Jamil Oyvalik. Sanjar Muqir bir ko'ylak bir servis 20 so'm. Sherzod Bo'ragan bir talas 30 so'm. Gap. Toshbola toji raisimizmi? Otabek Toshbola toji raisimizdan 200 so'm. Rahmat rais bova. Turotov Soyli nomidan 200 so'm. O'ksam doktor O'roqlidan 50 somon bir gilam. Rahmat. Hammangizni himmatingizga balli. Qorja gapir. Shohjahon mana evet. O'z vesi bo'yicha mehmonlar qarang, ey tomoshabinlar. Chempionlar chiqish boshlandi. Shohjahon polvon Farg'onadan o'z vesi bo'yicha necha marta chempion. Hoji Akbar O'roqli nechinchi kurash? 3-kurash. Bir paras. Bir paras 50 somon. Allohu akbar. Ey! O'z 80 ga kirayotgan Muqridan bir polvonimiz bor, hammamizni kurashga o'rgatgan. Nazar polvon bir o'rtaga tushib sizga Ne bularni olyapman, kimdir olish kerak-ku bularni. Ya bularni kimdir olish kerak-ku. Muqri qishlog'i polvon. U hammamizni ustozimiz. Sizga talabgor bor o'rtaga tushgan. Nazar polvon. Yaqin 80 ga kiryapti u. Ana shu polvon kerak bizga. Mayli tushsanglar, Hamroqul polvon tushsa mayli, Karim polvon tushsa mayli, bizga baribir. Yerni maylab tushgan Muqridan Nazar polvon marhamat. Ekranım qayta. Boshqa yo'q bilan aytyapti. Qayta. Zohid Chashma Shordan ikkalasiga ko'tarib qo'y polvonni. Amir Temurni polvoni hazillashma dedim-ku, ha. Hammayli shunday shunday bo'ladi. Yetlar O'zbekiston qayerdan? Ozodbek Nafaraj. Bir paras 30 somon. Ha, Fayzullarga qo'sh kelsan qilib chiqdingizmi? Ey yashang Botir Qurbonni bolalari. Xuramto'y Botir Qurbonni bolalari. Fayzulla akamning o'zi otamga o'xshab boryapti, ha? Haqiqiy otamga o'xshab qolibdi. Ha, umringiz uzoq bo'lsin. O'zi ko'rinishingizdan faylasuflava. Omon bo'ling. Planetada kim? Javoqul. Voqul. Bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Hey, shuni kiradi. Ana, rahmat. Ha. Tovuq kelgin keyin. Sen qaysi tarafda o'zi? O'ral Hoji bobodan 100 somon kelib tushdi. Ekran asosini shekilli. Sen ekranga oldim ber. Oldingmi sen? Ekranga olsang bo'ladimi? Ol. Ol. Muhammad Yosin Nafaraj. Bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Erkaklar ko'paymasin. Farruh qaymadan Og'abek Nafarajdan bir ko'ylak, bir servis 20 somon. Islom karvonsaroydan 100 so'm, Islom Palas. Ha, 100 so'm. Obid Muqridan 50 so'm. Ishqilidan Mirzolidan 50 so'm. Ilon usti 50 so'm. Oldiring. Endi da. Chorbo'dan kim? Abdunur polvon. Bahodir Chashmasor. Ikkalasiga bir ko'ylak, bir servis 30 so'm. Hacı Qo'ziyorondan 100 dollar keldimi? Ya qandildi. Hacı Qo'ziyoron eski polvondan 100 ming pul berib bir yaxshi polvonga qo'yasan deyapti, rahmat qo'yamiz. Rahmat, eski ko'ra polvon Hacı Qo'ziyoron. Rahmat. O dayı. Qani azizlar, mana shu to'y egasi, musobaqa egasi Abdumital bir insonni yetalab keldi. Laqabi Lenin ekan. Haqiqiy ismi Rahmonqul, lekin Lenindan bekorchi olmadi bu. Demak bir ish ko'rsatgan. Shu giydir bo'yicha mana shu ko'chalarimizni juda mana shu qayma qishloqni chiroyli qilibdi. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Qarab bir narsa qilib himmat qilib bering. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Gapi. Jahongir qayirma. Orqadan tushyapti. Sherzod bo'ragan bir talas 50 ming so'm pul, 100 ming so'm pul o'zbek puli. 100 ming o'zbek puli ana shekarasiga. Boyagi kurashini ko'rdingiz, boyagi kurashini. Ana shu bo'raganlikni. Gapir. Bu 4-5ta kurash oldik-a. Bir talas 50 so'm. Nizomni bir uchinchi ko'rishi kurashi. Narziqul polvon hurmatingiz bor. Narziqul polvonni hurmati bor. Narziqul polvon birodarimiz kecha juda ajoyib kurash qilib berdi. Butun bu raqamli kurash bo'lmaydi, juda ajoyib kurash qilib berdi. Gapiring. Saidjalol Qo'ymalik. Muhammad Nozir. Mafaraj. Bir servis, bir mana shu sportivniy ko'ylak usti 30 so'm. Yo o'zbek puliga 50 ming bor ya. Qor polvon, sizni hurmatingiz o'zbek puliga 50 ming. Oxir. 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 To'raxon polvon Chorvoq. O'zbekiston qaymasi kim? To'rabek polvon. Jo'rabek bir talas. Bir talas 50 ming o'zbek puli. Gapir. Oxir. O'zbekiston kim? Isroil. Rustam Chashmasor. Nechinchi kurashi? Ikkinchi kurashi. Bir ana shu sumkadagi adyol, qo'y adyol. Usti 30 so'm. Adashmang. Adashmang. Alaykum assalom. Shoshma, ketma, ketma, ketma. Ketma bolajonim, ketma. Nabijona. Ey azizlar. Ey. Ey tinchlanib turing ey. Ey tinchlaring, tinchlaring azizlar. Hop, bitta narsa e'lon qilaman, sizlardan bir duo so'rayman. Elimizda ajoyib insonlar ko'p. Mana shu hozir Xudoyqul akamizni, Xudoyqul hoji, avvalgi mana xo'jalik raisi, tadbirkor, fermer bo'lib ko'p ishladi bu odam. O'g'li kelib qo'limga 200 so'm pul beryapti, bir otamga duo qilinglar deb. Azizlar, O qo'lni ochib bir duo qilaylik, shu akamiz bemor. Shu akamiz bemor. Elimizda kadr qanday bo'lmasin, mo'ysafid bugun 76 yilligini ham o'tkazdi. Rahbarlari bo'lyapti. Xudo va Xudovonda shu sog' omon bo'lib ketsin. Umri uzoq bo'lsin, mana shunday to'ylar qilsin. Amin. Allohu akbar. Mana Xudo ilojini olib qo'ying. 200 somon. Abduqodir polvon Machadan, Muhriddin Atamurod polvon. Bir ko'ylak, bir servis 20 somon. Alijon polvon qayirma. Javohir Chasmazov bir ko'ylak, bir servis 30 somon. Odring. Azizlar, o'rtada bir chempionlarga ham e'lon qilamiz kurashni. Erkin. Erkin qayerdasan? Bir chempion katta polvonlarni aytib kel, bitta e'lon qilaylik. Gapir. Davlat. Davlat Qorasaqol bu. Javohir bir servis 20-30 somon. Sanjar Pretar, Shohid Nijonov. Bir servis, bir ko'ylak 30 somon. O'ldiring. Yiqitdiga, o mana shu bola yiqitdi. Nima e'lon qildikki bola? 50 somon ber, 50 somonini ana shu ko'pyat geldi ber. Barakalla, u burnini qashqasidan bildim, kecha kurashda ish ko'rsatgan Chorvoqda. E barakalla bolam. Ko'ngil polvon meni oldimga kel endi. Maslahatlash bor. Eko bir kalaka. Ikrom polvon. Komil ako. Komil ako. Komil ako. Gapir. Qo'li bash ya. Kamol qayirmadan, Ehson To'da. Bir servis, bir ko'ylak. Mana sportivniy ko'ylak. Ha, 30 somon. Ber somni ber var, ber var, ishga mishak qilmasin. Ishga mishak qilmasin. Gapiring. Gapir qo'har. Mirkomil Sirdaryo. Ozodbek Mafaraj. Bir palos 50 somon. Amin. Allohu akbar. Gapir. O İbrahim. Ha, yegar. Oybarikdan Baxtiyor polvon, Chorvoqdan Mehmet polvon. Bir ana shu to'pli adyol usti 50 ming, 50 somon. Gapir. Qarang, Ikrom keldimi? Ana. Diyorbek.